Kargosini narxi 192 000 so'm bo'lgan Xitoydan kelgan 10 ta tovarimni bugun sizlarga обзор qilib bermoqchiman. Bugun sizlarga tovarlarim faqat kargolari narxini aytib o'tib ketaman. Shunaqa chiroyli qora органайзер cha o'zini kalitchalari bilan birgalikda заказ qildim. Bu органайзер imizni narxi, ya'ni kargosini narxi 51 300 so'm bo'ldi. Ikkinchisi bo'lsa, oyoq kiyim заказ qildik. Buni narxi 48 300 so'm bo'ldi, ya'ni kargosini narxi. Sifatlari вообще judayam zo'r keldi, qizlar. Uchinchisi bo'lsa, shunaqa qora sumkacha заказ qildik. Bu qora sumkachamizni kargosini narxi 18 000 so'm bo'lgan. To'rtinchi tovarimiz bo'lsa, shunaqa chiroyli o'zimni telefonim uchun чехол заказ qilganman. Bu чехол imizning kargosini narxi 3800 so'm bo'ldi. Uchinchisi, shunaqa chiroyli jigar сумочка заказ qildim. Buni kargosini narxi 19 700 so'm bo'ldi, qizlar. Oltinchi tovarimiz shunaqa chiroyli soatli brasletli заказ qildim, komplekt. Buni o'zini bilan birgalikda soati, цепочка si, uzugi, ziraklari, hamma narsasi bor. Mana shu komplektimizning kargosini narxi 6800 so'mga tushdi atiga. Va yettinchi tovarimiz bo'lsa, olti xil chiroyli брелок chalar заказ qildim. Bu брелок larimizni ham kargosini narxi 3800 so'm bo'ldi va trendga chiqqan o'sha bigudilarimizdan заказ qildim. Buni ham kargosini narxi 3800 so'mga tushdi. Va to'qqizinchisi, shunaqa chiroyli, hozir hamma joyda trendga bo'lgan сумочка miz ham, o'qishlarga ham bemalol tutsak bo'ladi. Kargosini narxi 21 900 so'mga tushdi. Shunaqa chiroyli бежевый сумочка miz, qizlar. Buni kargosini narxi 18 900 so'm bo'ldi. Ремешок larni o'zimiz istagan uzunlikda qilib o'tkazib olamiz. Agar siz ham Xitoydan mana shunaqa arzon narxlarda tovar заказ qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, mana direktimda "Xitoy" so'zini yozib qoldiring va man sizga kursim haqida ma'lumotlarni tashlab boraman. Kursim hozir birinchi поток i, qizlar. Kurs narxini ham birdaniga aytib o'tib ketaman. Kursimiz narxi 99 000 so'm. Man hamma bilan индивидуальный shug'ullanaman. Birga bir hamma savollaringizga javob beraman. Atigi 20 ta odam qabul qilaman. Birinchilardan bo'lib yozilishga ulgurib qolinglar.